2026-yil 15-yanvar shom namozidan keyin Meroj kechasi kiradi. Iltimos, manfaatli videomizni kengroq tarqalishi uchun bir dona laykingizni unutmang. Barsa yoki Real yutishidan bizga hech bir na bu dunyoda, na u dunyoda foydasi yo'q. Kallangizni behuda ma'lumotlar bilan to'ldirmang. Alloh tushunganlardan rozi bo'lsin. Musulmonlarning hijriy qamariy taqvimi bo'yicha Rajab oyining 27-kechasi Mi'roj kechasi bo'ladi. Ma'lumki, hijriy qamariy taqvim 12 kundan har yili qisqarib keladi. Shuning uchun oylarning vaqti doimo o'zgarib turadi, 12 kunga farq qilib, toki yilni barcha fasllarida oylar aylanib tursin uchun Alloh subhanahu va taoloning hikmati ila mana shundoq taqvim hisobi bo'lgan. Ana o'sha Rajab oyining 27-kechasi Mi'roj kechasi, Isro kechasi hisoblanadi. Unda payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom Makka mukarramadan Baytul Maqdisga Isro qilganlar, ya'ni kechasida borganlar va u yerdan, ya'ni Baytul Maqdisdan Sidratil Muntahoga Mi'roj qilganlar, ya'ni yuqoriga chiqqanlar. Ana shu kechasida payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom Alloh subhanahu va taolodan ko'pgina buyruqlarni, farmonlarni olganlar. Jumladan 5 vaqt namozni farz bo'lishi ham ayni shu Mi'roj kechasida yuz bergan. Shuning uchun bu kecha xayr baraka kechasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo qilingan ibodatni savobini ko'paytirib beradi degan umid bor. Chunki mana shu kechada Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga oldin namozni juda ko'p farz qilgan. Payg'ambarimiz o'sha qilingan ko'p sonlik farz namozni qabul qilib tushayotganlarida Musa alayhissalom qaytib kamaytirishini so'rashni iltimos qilganlar. Rasululloh so'rab-so'rab oxiri 5 vaqt farzga to'xtalgan. Ana shu ma'noda bu kechada o'qilgan bir rakat namozni savobi juda ham ko'paytirib beriladi degan tushuncha bor. Shuning uchun ko'pchilik musulmonlar bu kechada ko'proq ibodat qilishga harakat qilishni o'zlariga munosib deb biladilar. Qur'oni Karimda yoki payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning sahih hadislarida Mi'roj kechasida qilinadigan ibodatlarni soni bilan, sanog'i bilan aytilmagan. Balki bu avval ham aytib o'tganimizdek, ba'zi bir musulmon ulamolar tomonidan o'zaro tushuncha bo'lib, bu kechada ko'proq ibodat qilish tavsiyasi bo'lgan xolos. Lekin vaqt o'tishi bilan ana shu tushuncha o'zgarib, haddan oshib, mubolag'aga borib, hatto ba'zi bir Rasuli Akram alayhissalatu vassalomdan vorid bo'lmagan narsalarni ham hadis deb aytilib, bu kechada qilinadigan ishlarni, ibodatlarni sanog'ini aytilib, ba'zi bir o'qiladigan narsalarni ta'yin qilinib, juda ko'p mana bu savolda aytilgandek barchasiga ulgurish qiyin bo'ladigan darajada har xil kitoblarda yozilib, chizilib, belgilab qo'yilgan. Bularni hammasi mubolag'a tarzida aytilgan narsalar. Sahih, kuchlik hadislar emas. Ana shu ma'noni biz yaxshi bilishimiz kerak. Lekin umumiy tushuncha shu kechada qo'ldan kelganicha ko'proq ibodat qilinsa, tilovati Qur'on bo'ladimi, nafl namoz o'qish bo'ladimi yoki boshqa biror zikr bo'ladimi, ana shundan savobi ko'payish ko'proq savob olish ma'nolari bor. Mana shuni yaxshi bilishimiz kerak. Boshqa bu yerda o'sha savolda aytib o'tilgan kabi turli kitoblarda turlicha kelgan ma'lumotlarni asosi yo'q, zaif gaplar hisoblanadi. Salatu vassalam Toifdan Makka Mukarramaga qaytib kelganlaridan keyin azizlar, bu Toifdagi bo'lgan voqealar, u yerdagi Rasulimiz alayhisolatu vassalamga zulmkor, tajovuzkor holatda qarshi olishliklar qattiq ta'sir qildi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam undan avval o'zi amaklari Abu Tolibdan ajrab, jufti halollari Xadicha onamizdan ajrab, og'ir judolikka uchrab, o'zlari uchun mana shu yilni mahzunlik yili deb Toifdan umid qilib Toifga ketgan edilar. Toifdagilar islomni qabul qilsa edi degan orzuda edilar. Lekin o'zingizga ma'lum bo'lgan voqea Rasulimiz alayhisolatu vassalamni qattiq ranjitdi. Hatto o'shanda Rasulimiz alayhisolatu vassalam o'zlarini zaifliklari bilan Allohga duo ham qildilar. Endi Makkada turib Rasulimiz alayhisolatu vassalam mana shunday holatda, mahzunlik holatda turgan bir paytda insoniyat tarixida biror bir insoniyatga ko'rsatilmagan muruvvat ko'rsatildi, iltifot ko'rsatildi. Rasulimiz alayhisolatu vassalamga Alloh azza va jalla shunday bir ne'mat ato qildiki, hali biror bir payg'ambarga bunday ulug' maqom berilmagan edi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam Ka'batullohni ichida xatim tomonida o'sha Hijri Ismoil, ya'ni oltin tarnovning tagida uxlab yotgan edilar. Ba'zi rivoyatlarda Ummuxoni onamizning uyida uxlab yotgan ham edilar deydi. Tarixni o'rganishligimizda azizlar, biz asl mazmun mohiyatiga bo'lgan voqealarni o'ziga fikrimizni qaratishlikni xohlagan bo'lar edik. Ba'zi tarixiy masalalarni, tarixiy voqealarni aytayotganimizda mayda-mayda holatlarda tortishuv qilmaslik. Rasulimiz alayhisolatu vassalam Ummuxoni onamizda uxlab turib keyin merojga chiqib ketdilarmi yoki Ka'bani oldida uxlab turib chiqib ketdilarmi deb tortishishlikdan ko'ra bu bo'lgan voqeani asl holatiga, ya'ni bundan ko'zlangan maqsadga va bu voqeani ulug' ekanligiga e'tiborimizni qaratishligimiz ma'qul bo'lar edi. Biz esa bugun ayni mana shu Rasulimiz alayhisolatu vassalamning Isro va Meroj voqealarini aytib bermoqchimizmi? Buni biz Sahihul Buxoriyga murojaat qilib, bu kitobdagi holatini yetkazishlikka harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhisolatu vassalam demak o'sha Ka'batullohda oltin tarnov ostida xatimda uxlab yotgan edilar. Alloh azza va jalla Jabroil alayhissalomga buyuk bir topshiriq berdi. Jabroil alayhissalomni yer yuziga tushishlik va payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamni oldilariga borib uxlab turgan holatlarida uyg'otib, Buroq deb atalmish bir markab hayvonga mindirib meroj qilishlikka, osmonga olib chiqishlikka amr qildi. Azizlar, bu katta maqom, katta ne'mat. Bizning suyukli payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga bu narsa berilyapti azizlar. Jabroil alayhissalom tushdilar. Rasulimiz alayhissalom uxlab yotganlarini ko'rib uyg'otdilar va Rasulimiz alayhisolatu vassalamga bu xush xabarni yetkazdilar. Bu juda ham katta xush xabar edi. Bu voqea ikki xil, buni doim yodimizda tutishimiz kerak. Isro voqeasi va Mi'roj voqeasi bu ikki xil holat azizlar. Isro bu o'sha Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga sayr qilishlik, Mi'roj esa yuqoriga ko'tarilishlik voqeasidir. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda Isro haqida shunday deydi. Estaizu billah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Alloh marhamat qilib aytyaptiki, o'zini bandasini, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni o'z oyat qudratlarini ko'rsatmoq uchun atrofini barakatli qilgan Masjidil Aqsoga Masjidil Haromdan bir kechada o'z bandasini, ya'ni Muhammad alayhisolatu vasallamni sayr qildirgan Alloh pokdir. Haqiqatda bu ulug' voqea. Bir kechada Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga sayr qildirilgan voqea. Bu qanday bo'ldi? Rasulimiz alayhisolatu vasallam uxlab yotganlarida Jabroil alayhissalom kelib uyg'otdilar. Rasulimiz alayhissalom turib nihoyatda xursand bo'lib ketdilar bu xabarni eshitib va yonlarida Buroq deb atalmish bir hayvon turar edi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam o'zlari buroq haqida aytadilarki, buroq bu eshakdan kattaroq, otdan kichikroq bo'lgan bir hayvondir deydi. Bu ko'zi tushgan o'sha qayergacha nigohi tushgan joygacha uchadigan darajada, tovush tezligidan ham tezroq ketadigan bir Allohning qudrati bilan yaratilgan bir hayvon edi. Rasulimiz alayhisolatu vassalamni ushbu hayvonga, buroqqa mindirib, Jabroil alayhissalom oldilariga tushib, Masjidul Aqso tomonga ketdilar. Masjidul Aqso bu hozirgi Falastin diyoridagi Quddus sharifdagi Masjidul Aqsodir, azizlar. Bu Masjidul Aqsoni Alloh o'zi Qur'onda mana bayon qilib, barakna havlahu deyapti. Buning atrofini biz barakatli qildik. Nimasi bilan barakatli qilgan, azizlar? Masjidul Aqso to payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam hijratga ketgunga qadar ham butun payg'ambar alayhissalomlar tomonidan mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qilingan bir qibla edi. Hatto Rasulimiz alayhisolatu vassalam ham hijrat qilib, hijratga borgunga qadarlari ham mana shu Masjidul Aqsoga qarab namoz o'qiganlar. Demak, bu buyuk bir barakatlik diyor, barakatlik bir makon edi. Makkadan hozirgi Falastin diyoriga qanchada borishligini siz o'zingiz tasavvur qilishligingiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhisolatu vassalam shunday tezlik bilan mana shu Masjidul Aqsoga olib bordilar. Rasulimiz alayhisolatu vassalamning Masjidul Aqsoga tushirganlarida insoniyat orzu qiladigan va biz ummat quvonadigan holatlar bo'ldi. Butun payg'ambar alayhissalomlarni Alloh o'sha joyga keltirib qo'ygan edi. Rasulimiz alayhisolatu vassalamni hammalari peshvoz bo'lib kutib oldilar. Rivoyatlarda, kitoblarda aytilishicha, 300 ta rasul bo'lgan bo'lsa, 24 mingta nabiy bo'lgan, azizlar. Mana shuncha minglab minglab payg'ambar alayhissalomlar, insonlarning eng ulug'lari, Alloh haq azza va jalladan Jabroil alayhissalom orqali vahiy olib, buyuk bir vazifani bajarib o'tgan ulug' zotlar kutib oldilar. Tasavvur qiling, Masjidul Aqso qanaqa nurga to'lib ketganikin, qanday barokatli bo'lib ketganikinki, butun Odam alayhissalomdan Rasulimiz alayhissalomga qadar yashagan hamma payg'ambarlar alayhimussalomlar jamlanib turibdilar. Rasulimiz alayhissalom buroqdan tushdilar, buroqni bog'lab Jabroil alayhissalom olib o'tdilar. Qarasalar, hamma payg'ambarlar turibdi. Rasulimiz alayhissalatu vassalamni olib chiqib mehrobga qo'ydilar. Va payg'ambarimiz alayhissalom butun payg'ambarlarga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu sharafida, azizlar. Bun bilan Rasulimiz alayhissalatu vassalamni butun olamlarga payg'ambar qilib yuborilganiga dalil bo'ldi. Chunki hamma payg'ambar alayhissalomlar o'z davri uchun, o'z makoni, yashab turgan manzili uchungina payg'ambar qilib yuborilgan bo'lsa, Rasulimiz alayhissalatu vassalam butun insoniyatga, butun iqlimlarga, butun olamlarga rasul qilib yuborildi. Va buning nishonasi o'laroq payg'ambarimiz alayhissalom hammalariga imomlik qilib namoz o'qidilar. Bu barakatlik joy. Alloh hammalarimizni mana shunday Masjidul Aqsolarda ham namoz o'qishlik baxtini nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalatu vassalam u yerda namoz o'qib bo'lganlaridan keyin Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalatu vassalamni oldilariga ikkita kosada ichimlik olib keldilar. Bittasida sut bor edi, bittasida xamr, aroq bor edi. Hali aroq harom qilinmagan edi, e'tiboringizga aytsam. Rasulimiz alayhissalatu vassalamga ikkisini olib kelib, tanlang dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam sutni tanladilar. Shunda Jabroil alayhissalom Rasulimiz alayhissalatu vassalamga qarab, "Hudiyta va hudiyat ummatuk" dedilar. Siz o'zingiz ham, ummatingiz ham hidoyat yo'lini tanladingiz, hidoyatlandingiz dedilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam avval ham, keyin ham biror qultum, biror tomchi xamir, harom qilingan narsani og'ziga olmaganlar, azizlar. Sutni qabul qildilar, pokiza fitratlik ekanliklarini nishona qilib ko'rsatdilar. So'ngra Rasulimiz alayhissalatu vassalamga Meroj keltirildi. Meroj so'zi, azizlar, arab tilidagi araja so'zidan olingan bo'lib, yuqoriga ko'tarilish ma'nosini beradi. Ba'zan hozirgi tilimizdagi narvonda yoki boshqa yuqoriga chiqishi mumkin bo'lgan narsalarni ham tushunishimiz mumkin. Lekin Rasulimiz alayhissalatu vassalamga olib kelgan Meroj qanday ekanligini, kayfiyatini ayta olmaymiz. Inshaalloh Allohdan so'raymizki, bu kayfiyatlarni Rasulimiz alayhissalatu vassalam bizlarga jannatda o'zlari aytib bersinlar. Haligi Merojni olib keldilar. Unga Rasulimiz alayhissalatu vassalamni chiqarib, osmonga qarab ko'tarildilar. Ehtimolki bu gaplar bundan bir necha asrlar muqaddam aytilgan bo'lsa, o'sha mahalda odamlari o'ta taajjublangan bo'lishliklari, balkim Alloh saqlasin, biroz shubhaga borgan bo'lishliklari mumkin. Lekin bugun biz 21-asrda yashayotgan mo'min musulmonlar koinotga inson qo'li bilan yaratilgan jihozlar ila inson qo'li bilan yaratilgan uchuvchi narsalar bilan chiqib kelayotganini, insonni o'zi bemalol koinotga chiqayotganini eshitar ekanmiz. Alloh haq azza va jallani bu meroji qanday ekan degan va bu bilan mumkinmi degan savolni berishligimizga hojat qolmasa kerak. Yer osmonidan chiqib, yerdan ko'tarilib birinchi osmonga chiqdilar. U yerda bir darvozaga yo'liqdilar. Darvozani taqillatganda ichkaridan bir farishtani ovozi eshitildi. Kim u dedi. Jabroil alayhissalom menman dedilar. Siz bilan kim bor dedilar. Men bilan Muhammad sallallohu alayhi vasallam bor dedilar. Shunda ichkarida turgan farishta Jabroil alayhissalomga qarab, u kishiga payg'ambarlik yuborildimi? Xush kelibsiz, safo kelibsiz dedilar. Marhabo deb eshikni ochdilar. Va Rasulimiz alayhisolatu vasallamni juda chiroyli tabassumla kutib oldilar. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam birinchi osmonda Odam alayhissalomni ko'rdilar. Odam alayhissalom bilan so'rashib salomlashganlaridan keyin yana yuqoriga ko'tarildilar. Ikkinchi osmonga chiqib bordilar. Ikkinchi osmonda ham quyidagi savollar bo'ldi. Kim ekanligini va Rasulimiz alayhisolatu vasallamning kelganligini eshitib xursand bo'lib darvozalar ochildi. Farishtalar xursandchilik bilan kutib oldilar. Ikkinchi osmonga chiqqanlarida Rasulimiz alayhisolatu vassalam Iso alayhissalom va Yahyo alayhissalomlarni ko'rdilar. Ular bilan salom alik qilib so'rashdilar, so'ngra yana yuqoriga qarab ko'tarildilar. Aslida bu Meroj voqeasi azizlar, bu alohida bir voqea. Meroj haqida o'zini gapirib beramiz desak juda gap ko'payib ketadi. Biz asli tarixni o'rganayotganimiz uchun bunga uzoq to'xtalishlikni loyiq deb topmadik. Meroj haqida inshaalloh sizlar bilan alohida bir suhbat qilamiz. Lekin bu Meroj voqeasi juda katta voqea. Rasulimiz alayhissalom Merojga chiqqanlarida jannat, do'zaxni ko'rdilar. U yerda azoblanayotgan insonlarni, turli-turli toifadagi kishilarni ko'rsatgan edi. Lekin biz bugun ularga emas, balki umumiy tarixiy voqealarni o'zini yoritishga harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalom 3-osmonga chiqqanlarida Yusuf alayhissalomni ko'rdilar. Xabaringiz borki, Yusuf alayhissalom dunyodagi eng go'zal zot edilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Yusuf alayhissalomni sifatlab shunday aytadilarki, Alloh dunyoda go'zallikni yaratgan bo'lsa, jamollikni yaratgan bo'lsa, yarmi Yusuf alayhissalomda edi dedilar. Bir tasavvur qilib ko'ring. Ko'zingiz oldiga butun olamni keltiring. Dengizlar, tog'lar va boshqa sizni ko'zingizni quvnatadigan qancha-qancha maxluqotlar, qancha-qancha narsalar bo'lsin, jonivorlar bo'lsin, tabiatda qancha go'zalliklar bo'lsin, mana shu hamma go'zalliklar Yusuf alayhissalomdan keyingi yarimdagi go'zalliklar ekanda. Go'zallikni ikkiga bo'lib, bittasini, bir qismini Yusuf alayhissalomga berib, ikkinchi qismini butun olamga bo'lib berilgan ekan. Endi tasavvur qilib qo'yaveringki, Yusuf alayhissalom qanchalik darajada go'zal zot, jamollik bo'lganliklarini. Mana shu zot bilan ham payg'ambarimiz alayhissalom ko'rishdilar, salom alik qildilar, so'ngra yuqoriga ko'tarildilar. 4-osmonga chiqqanlarida Idris alayhissalom bilan ko'rishdilar. Va bu yerda ham salom alik qilib yuqoriga ko'tarilib 5-osmonga chiqdilar. 5-osmonda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yana o'sha pastdagilar kabi kutib oldilar, so'roq savol qilindi, salom aliklar va bu yerda Harun alayhissalomni ko'rdilar. So'ngra 6-osmonga ko'tarildilar. 6-osmonda Musa alayhissalom bilan ko'rishdilar. So'ngra Jabroil alayhissalom bilan birgalikda 7-osmonga ko'tarildilar. 7-osmonga chiqqanlarida u yerda bir baytni ko'rdilar. Baytga ulug' bir zot suyanib o'tirardilar. Rasulimiz alayhissalom: "Ya Jabroil, bu zot kim?" dedilar. "Bu sizni otangiz, sizni bobangiz Ibrohim Halilulloh bo'ladi" dedilar. Ibrohim alayhissalom o'sha joyda Baytul Ma'murga suyanib turardilar. Baytul Ma'mur bu hozir siz bilan biz taof qilib, ziyorat qilib, yuzimizni o'sha tomonga qaratib namoz o'qiyotgan Baytulloh, Ka'batullohning eng yuqorisi, ayni uning tepasiga, osmonga, 7-osmonga qo'yilgan bir bayt bo'lib, bu baytni Baytul Ma'mur deyarkanlar. Bu yerni farishtalar taof qilib turar ekan. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, ushbu baytni har kuni 70 ming farishta taof qilib, yana taof qilishlik uchun navbatga turadilar. Lekin ikkinchi marta tavof qilishlik qiyomatgacha navbat kelmas ekanlar. Mana shu joyda Ibrohim alayhissalomni ko'rdilar. So'ngra u yerdan ham bir oz yuqoriga qarab ko'tarildilar. Jabroil alayhissalom bilan birga chiqar ekan, mana shu joyga borganlarida u zoti bobarakot yuqoriga o'sha 7-osmonni bir chekkasiga borganlaridan keyin qarasalarki, Jabroil alayhissalomni o'zini qiyofasida ko'rib qoldilar. Ma'lum qilganlaridek, Rasulimiz alayhissalatu vassalam Jabroil alayhissalomni 2 marta o'z qiyofasida ko'rganlar. Bir marta Rasulimiz alayhissalatu vassalam ilk vahiy kelgan kunlarida ufuqni to'sib turgan holatda ko'rgan bo'lsalar, ikkinchi holatida Rasulimiz alayhissalom mana shu yuqoriga chiqqanlarida, o'sha Sidratul Muntaho degan joyga yetganlarida ko'rdilar. Jabroil alayhissalom o'z qiyofasida turardilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam bu joyda Sidratul Muntaho degan bir daraxtga yetib bordilar. Unga kirishdan oldin Jabroil alayhissalom to'xtab qoldilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalamni oldilariga o'tkazdilar. Azizlar, Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamdan boshqa zotni oldiga o'tkazmaganlar. Alloh mana shunday zotga bizni ummat qilganligi uchun Allohga hamdlar bo'lsin. Jabroil alayhissalom o'tkazdilar va u yoqlariga yura olmasligini aytdilar. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, men shunda deydilar, qarasam Jabroil alayhissalom kuyib kul bo'lib uqalanib ketayotgan toshga o'xshab bo'lardi dedi, qaltiraganlaridan. Shunaqa bir hayajonlandilar, shunaqa bir qo'rqib ketdilarda, endi bu yog'iga men yura olmayman dedilar. Jabroil alayhissalom yura olishlikka qudrati yetmagan, kirishlikka ijozat bo'lmagan hududga sarvari koinot Rasulimiz alayhissalom kirib bordilar. U zot kirganlarida u yerda Sidratul Muntaho degan daraxtni ko'rdilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam bu daraxtni sifatlarini aytarkan aytadilarki, uni deydilar, uni sifatlashga men ojizman. Avval ko'rib turganlarida uni barglari xuddi filning quloqlariga o'xshagan, mevalari xuddi ko'zaga o'xshagan bir daraxt edi. Lekin shu payt Sidratul Muntahoga, ya'ni o'sha daraxtga Alloh Haq azza va jallaning nuri tushdi azizlar. Shunda Alloh qaradiki, o'zini nurini tajallu qildi mana shu daraxtga qarab. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytadiki, daraxtning oldilarida tillo tomchilariga o'xshagan kapalaklarni uchib yurganini ko'rdi. Endi Sidratul Muntahoga nur tushgandan keyingi holatni Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytayaptilarki, mana shu holatdagi Sidratul Muntahoni man sifatlab berishlikka ojizman dedilar. Subhanalloh. Azizlar, Qur'onni sharhlab beruvchi, dunyodagi eng ulug' fasohatga ega bo'lgan, ulug' notiq bo'lgan, ilm va ma'rifatning eng yuqori cho'qqisining egasi bo'lgan zot Rasulimiz alayhisolatu vassalam Allohning nuri tushgandagi fayzi barakotga aylangan daraxtni aytib berishlikka til ojiz deb turibdilar. Bu Allohning nuri azizlar. Allohning nuri, lekin Allohning o'zini ko'rishlik qanchalik bo'larkan? Siz bilan biz osiy bandalar agar jannatga loyiq bo'lib, Alloh nasib qilib jannatga kirsak, mana shu zot Allohni ko'rishlik baxtiga musharraf bo'lamiz. So'rardimki Allohdan, Allohim seni gunohkor ko'zlarimiz bilan ko'rmaslikka, behayo narsalarga qaragan ko'zimiz bilan ko'rmaslikka, balki ilm va ma'rifat, yaxshilik, ma'rifatli narsalarni ko'rgan ko'zlarimiz ila ko'rmoqlikka nasib qilgin. Ko'zimizni faqat yaxshiliklarga burgin deb Allohdan so'ragan bo'lardim. Azizlar, bevosita, tarjimonsiz, hech kimsiz Alloh bilan Rasulimiz alayhissalom gaplashdilar. Bu qanchalik baxt. Rasulimiz alayhisolatu vassalamga berilgan Alloh azza va jallaning buyuk mo'jizasi mana shu merojida azizlar. Alloh azza va jalla bilan tarjimonsiz gaplashdilar. Bu bilan Alloh azza va jalla Rasulimiz alayhisolatu vassalamning maqomini dunyodagi eng ulug' maqomga olib chiqdi. Musa alayhissalom Alloh bilan gaplashganligi uchun Musa kalimulloh deymiz. Lekin mana bu joyda Rasulimiz alayhisolatu vassalam Musa alayhissalomdan da, boshqa payg'ambarlardan da, hatto Jabroil alayhissalomdan vassalamdan ham ulug'roq bir maqomda turibdilar. Alloh azza va jalla Rasulimiz alayhisolatu vassalam bilan gaplashib, u zotga 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. Ba'zan inson ekanmiz, hamma narsani oxirigacha bilgimiz keladi-da. Jabroil alayhissalom u yog'iga chiqmadilar, qoldilar. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam Alloh bilan gaplashdilar. Nimalarni gaplashdi ekan, nima suhbatlar bo'ldi ekan degan hammamizni qalbimizda bir qiziqish, muhabbat turishligi bu tabiiy. Lekin keling azizlar, buni ham Rasulimiz alayhissalatu vassalamning o'zlaridan eshitishlikni Alloh nasib qilsin. Jannatda Rasulimiz alayhissalatu vassalam bilan ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sidratul Muntahoda Allohu azza va jalla bilan ko'rishganlarida nimalarni gaplashuvdilar degan savolni berib eshitishlik baxtini Alloh bizga nasib qilsin. Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga mana shu joyda 50 mahal namoz o'qishlikni buyurdi. 50 mahal namoz o'qish. Rasulimiz alayhissalatu vassalam qaytib tushdilar. Tushganlarida 6-osmonga keldilar. Yana tartib bilan qaytdilar. 6-osmonda Musa alayhissalom Rasulimiz alayhissalomni kutib oldilar. So'ng so'radilarki, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Robbingiz sizga nima buyurdi?" deb so'radilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom, "Robbim menga bir kunda 50 mahal namoz o'qishni buyurdi" dedi. Musa alayhissalom, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, irji, qayting" dedilar. Qayting ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ummatingiz 50 mahal namoz o'qiy olmaydi. Rasulimizdan iltimos qilyaptilar. Qayting ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ummatingiz qiynalib qoladilar. Allohdan yengillik so'rang dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yana qaytib chiqdilar. Yana Alloh azza va jallaga yalinib yolvordilar. Alloh azza va jalla 50 mahal namozni 10 mahalga qisqartirdi. Yana qaytib tushdilar. Yana Musa alayhissalom chiqardilar. Qayta-qayta chiqar ekanlar, oxiri 5 mahal namoz buyurilindi. Bomdod, peshin, asr, shom, xufton namozi. Mana buni eshitgan Musa alayhissalom yana Rasulimiz alayhissalomga qarab, qayting dedilar. O'qiy olmaydi, qiynaladi, yana Allohdan yengillik so'rang dedilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam endi men hayo qilaman dedilar. Shunda Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhissalomga qarab, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ummatingizga aytib qo'yingki, 5 mahal namozni sadoqat bilan o'qir ekan, men 50 mahal deb uni savobini qabul qilaman" dedi. Qarang, Alloh bitta qilingan yaxshiligimizga 10 ta ajr berar ekan, bitta qilgan gunohga esa bitta gunoh yozilar ekan. Alloh azza va jalla biz uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam naqadar rahimli ekanligi ko'rinib turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalom mana shu joyda 5 mahal namozga tushirdilar. Endi tasavvur qiling azizlar. Bir insondan bir narsani so'rashlik o'zi qancha qiyin. Ayniqsa obro'li bo'lgan insondan bir narsa so'raganda endi ikkinchi marta yonlariga kirishlikdan qiyin narsa yo'q. Ammo u zot Alloh azza va jalla. Payg'ambarimiz alayhissalom bir necha marotaba chiqib ummati uchun yengillik so'radilar. Zero Rasulimiz alayhissalom o'zlari bundan ham ko'p o'qishlikka loyiq va qodir edilar. Lekin ummatlarini o'ylab 5 mahalga tushirdilar. Ertaga Rasulimiz alayhissalomning huzurlariga borganda, "Men Allohdan so'rab yengillik qilib bergan namozni qay darajada ado qilgansiz, ey mening ummatim?" degan savolga chiroyli javob berishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Rasulimiz alayhissalatu vassalam mana shu tartibda qaytib tushdilar. Hamma aytilingan tartib bilan yana 5-chi, 4-chi, 3-chi, 1-chi osmonga tushib, yana Masjidil Aqsoga tushdilar. Va bu joyda bog'lanib turgan buroqqa minib Masjidil Haramga qaytdilar. Bu hammasi azizlar bir zumda bo'ldi, bir kechada bo'ldi. Bu Isro voqeasi bizning aqidamizning bir qismi azizlar. Bu Qur'onda kelgan, bunga iymon keltirganmiz. Buni inkor qilishligimiz iymonimizga ta'siri bor. Shuning uchun bu masala o'ta muhim masala. Tarixchilar buni hech qachon o'rganishlikda tashlab ketmaganliklari, biror siyrat kitoblarida Meroj va Isro haqida gapirmasdan o'tib ketmaganliklarini e'tiboridan biz ham buni aytib o'tishlikka jur'at qildik. Kamchiliklari bo'lsa Alloh o'zi kechirsin. Ammo Alloh azza va jalla siz u bizlarni Rasulimiz alayhisolatu vassalamning umid bilan, yaxshilik bilan, orzulik bilan ummatim menga buyurilgan ibodatlarni qiladi degan ummatiga loyiq bo'lishligimizni o'zi nasib qilsin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Masjidil Aqsodan haramga, ya'ni Makka mukarramaga, Ka'batullohga keldilar. Bu bo'lgan voqeadan ta'sirlanib hamma insonlarga aytdilar. Lekin afsuski, yana kofirlar, yana mushriklar juda ko'pchiligi